Так, hammaga salom do'stlar, sizlar bilan to'g'ri aloqada. Va do'stlar, bugun sizlarga mana va'da berganman. Aynan fundamental analiz bo'yicha bizga nimalar yordam beradi, qanday qilib fundamental analiz qilsak bo'ladi. Demak, mana grafikda ko'rib turibsizlar, bilmadim bu tomonda yoki bu tomonda qo'yishim mumkin. Bizga fundamental analiz uchun birinchi kerak bo'ladigan sayt bu investing.com sayti. Hozir u bilan ishlashni o'rganamiz. Demak, bize birinchi qilishimiz kerak bo'lgan narsa investing.com. Ushbu saytga kiramiz. Juda ham oddiy, shunday enter bosasizlar, bo'ldi, ushbu saytga kirasizlar. Mana holatimda hozir ochiq turibdi. Nu, mayli, sizlar uchun boshdan kirgizib beraman. Demak, ushbu saytga birinchi kirganlaringizda sayt ingliz tilida bo'ladi. Ya'ni kim sizlar xohlasangiz bemalol tilini o'zgartirsangiz bo'ladi. Rus tilida yoki ingliz tilida qaysi bir sizlarga qulay bo'lsa, o'zbek tili yo'q albatta. Shuni inobatga olasiz degan umiddaman. Va hozirda bizning internetimiz juda ham sekin ishlayapti, ammo mana bu yerda ochiq joyini hozir men sizlarga ko'rsatib beraman do'stlar. Demak, saytga kirganingizda xuddi shunaqa ko'rinishga emas, sal boshqacha ko'rinishga ega bo'ladi, lekin bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Demak, mana bu yerda bayroqda rangi turadi. Oldiga shundan beshgan etsangiz, hech narsani bosish kerak emas, o'zi ochiladi. Tilini bemalol o'zgartirsangiz bo'ladi. Ruski yoki ingliski qilib barcha til mavjud, faqat o'zbek tili yo'q. Qaytaraman. Xo'p, bosganimizdan keyin agarda kimga rus tili bo'lsa, rus tilini bossanglar bo'ladi. Bizga birinchi o'rinda kerak bo'lgan narsa bu tools degan bo'lim bor ingliztilda, instrument degan bo'lim. Xo'p, bu yerda o'sha bo'limga shunday etsak, bu ham xuddi tilga o'xshab, prosta bosish shart emas, etsak bo'ldi, сразу как бы ochib beradi. Demak, ochib bergandan keyin spiskasini biz ekonomiki kalendar bo'limiga bosamiz. Ekonomiki kalendar bo'limiga bosganimizdan so'ng bizga mana shu sahifaga bizni jo'natadi va ushbu sahifani ko'rib turibsizlar. Bu yerda как бы valyutalarga taalluqli bo'lgan har qanday yangiliklarni, to'y yangiliklarni chiqarib beradi, yangiliklarni. Tushunasizlar. Xo'p, demak, ushbu yerda mana bunday holatda bo'ladi. Mana ko'rib turibsizlar valyutalarning ismi, yulduzchalar, mana qaranglar, etakdali juda ko'pchilikka tushunmasligi mumkin, juda ko'pchilikka как бы tushunarsiz bo'lishi mumkin. Biz birinchi o'rinda qilishimiz kerak bo'lgan narsa bu mana bu yerda today bugun degani, to'y сегодня deb qo'ysak bo'ladi. Ba'zilar bilishi mumkin, ba'zilar bilmasligi mumkin. Demak, mana bu yerda GMT plus 5 qilamiz, ustiga bosamiz, GMT plus 5 Karachi qilamiz. Aynan shu Karachi O'zbekiston vaqtiga to'g'ri keladi bizga. Shuning hisobiga plus 5 Karachi qilamiz va ushbu vaqtga asosan mana bu yerda keyin vaqtlarimiz o'zgaradi. Soat nechida yangilik chiqishi mumkinligini bemalol ko'rishimiz mumkin do'stlar. Demak, bu yerda masalan oddiy misolni olsak, soat ertalab 4:50 da GPY, ya'ni yaponski yana yangilik chiqqan bitta yulduzchalik. Endi yulduzchalar haqida gapiradigan bo'lsam, agarda yulduzcha 3ta bo'ladigan bo'lsa, bu kuchli yangilik bo'ladi. 2ta yulduzcha bo'ladigan bo'lsa, unaqa kuchli ham emas, lekin kuchsiz ham emas. Mana shunday yangilik bo'ladi. Opshiy hisobda olib qaraydigan bo'lsak, agar bir dona yulduzcha bo'lsa, bu umuman kuchsiz, slabiy, ozgincha bo'lsa ham qanaqadir ta'sir bo'lishi mumkin. Va bir vaqtda chiqadigan bir nechta yangiliklar haqida gapiradigan bo'lsak, bir vaqtda chiqadigan masalan 4:50 da 1 2 3 4 5 ta yangilik chiqibdi. Bunday yangiliklar bozorga albatta ta'sir qiladi. Bu 2 yulduzlik, 1 yulduzlik, 3 yulduzlik farqi yo'q, aralashib boradi ba'zida, juda ham katta ta'sir qiladi. Masalan, bugun 4 ta mana chiqqan shuncha yangilik va 5 ta chiqdi va mana 5:30 da chiqqan yangilik bu 5-ning yangiligi bo'ldi, to'g'risi. Ram bozorni otardi, to'g'risi 210 pips adashmasam goldni yuqoriga otardi, undan ham yuqoriga otdi, to'g'risi. Mana prosta pastroqdan shunday tushib olmadim, sal o'rtaroqdan. O'rtaga emas, buni olib qarasa. Signal berdim va signaldan salgina 20 pips yuqoriroqda kirishga как бы ulgurib qoldim. Sababi signal berdim, o'zim kirishga ulgurmadim. Mandan oldin signalimni как бы signal gruppamdagilar birinchi kirib ketdi. Va xuddi shunday holatda mana ko'rib turibsiz 5:30 da chiqqan yangilik, e'tibor beramiz, 3ta yulduzligi bor, 1 2 3 3ta 3ta yulduzligi bor bu yangilikda. 2ta yulduzligini sanaydigan bo'lsak, bitta bor, как бы 2ta bor. E 2ta yulduzlikni valyutalarga e'tibor bering, 2 xil valyuta yevro dollar va to'g'risi yevro va dollar. Va bitta yulduzlikdan juda ham ko'p. Shuni hisobiga bir vaqtning o'zida bir nechta yangiliklar bo'lganligi uchun ham bozorga juda ham katta ta'sir qildi do'stlar. Xuddi shunday holat juda ham ko'p bo'ladi. Qanchalik yangilik ko'p bo'lsa, shunchalik bozorga yaxshi va kuchli ta'sir qiladi.
Demek, mana shunda holatda da bemalol yangiliklarni kuzatishingiz mumkin. Yangiliklar harakat ishini esa hech kim 100% bilmaydi, shunchaki analiz qilishingiz mumkin. O'tmishga qarab, oldin qanaqa ishlagan, itd. Va bizdagi yangiliklarni ko'radigan yana bitta zo'r sayt bu CNBC. Men o'zim shundan ko'rib turaman. Bu nima uchun kerak bo'ladi? Va ushbu sayt qulayliklarini sizlarga tushuntirib beraman. Ben halatımda Dow Jones'a noktadım çünkü ben bir şey Telegram kanalı ve Instagram kanalındaki abone bölgeleri cüreyim yakışı biledi. Ben en sevimli aktivlerimden biri bu Dow Jones. Hop. CNBC.com Bol. Ben yazılışını kurdum. CNBC.com Şu sayfayı kırasılı. Hakkı uçuyla benim kredi kanalı koysa olaydı. Yani kanalıza zavad kapı koysa olaydı benim olaydı. Ve birinchi qiladigan ishimiz kirganimizdan so'ng bizdagi markets bo'limidan bunga bos shart emas, prosta markets bo'limidan US marketsni tanlaymiz. US markets bu aynan bizga eng ko'p bozorda ishlatadigan aktivimiz va dunyo bozoriga eng zo'r ta'sir qiladigan aktivlar. Demak, buning ichiga Dow Jones kiradi, Nasdaq kiradi, S&P 500, Gold kiradi. Euro dollar bor, VIX bor, adashmasam VIX volatility 75 bo'lishi kerak bu. Afrikani ekonomikasiga taalluqli bo'lgan aniq indeks hisoblanadi adashmasam. I bizda neft, oil, xullas asosiylar, eng asosiylar shu turibdi. Va bizga kerak bo'ladigani bu yerda faqatgina Dow Jones yoki biz marketga kirib, mana US market qilganimizdan keyin mana shunday chiqib keladi yoki mana bu yerdan Dow Jones ustiga bossak ham bo'ladi yoki bu yerdan Dow Jones ustiga bossak ham bo'ladi. Men odatda mana shunga bossaman, primoy kirib ketadi. Demak, bu bizdagi analizimizga ham juda ham katta yordam beradigan bir nima desam bo'ladi. Ma'lumot va как бы informatsiyaga boy fundamental analiz bu. To'g'risi juda ko'p treyderlar bu haqida aytishmaydi, balki ba'zilari bilmas, bilmadim, lekin men ko'rmadim kimdir shu haqida informatsiya berganini. Demak, CNBC Dow Jones ichida nechta aksiya bor? Buning ichida masalan Apple ni ko'rib turibsiz, American Express bor. Kisco bor ekan, u Intel Corporation, Coca-Cola masalan, McDonald's va Shazor, Microsoft ichida nima borligini ko'rib turibsiz masalan-da. Xo'p, hammamizga taalluqli narsalar. Bekorga wow, wow demadim, sabab hammamiz taniymiz, bilamiz, ishlatamiz. Masalan, kino, multfilm yoki hayotimizda ham kimdadir ko'rgan bo'lishi mumkin. Masalan, Walt Disney, i oxirida Dow Jones o'zi. Coca-Cola masalan, oddiy misol, Coca-Cola. Ushbu yerda aksiyalarni dvijeniyasini ham ko'rishingiz mumkin va e'tibor beradigan bo'lsangiz, agarda bu yerda 30 ta eng qurutli aktivlarni kirgizgan, ya'ni aksiyalarni kirgizgan Dow Jones va ushbu yerdan agarda qizillarning soni ko'p bo'ladigan bo'lsa, 50% dan ko'p bo'ladigan bo'lsa, yaqin orada Dow Jones tushish ehtimoli juda ham baland bo'ladi degani. Bizning holatimiz hozir qizil, Dow Jones marhamat tushib ketyapti menimcha. Da, tushib ketyapti. Anchagina tushib bo'ldi uje. Xo'p, marhamat ko'rib turibsizlar, bu bizning ikkinchi yangiliklarni ko'rsatadigan eng zo'r usuldek analizimiz bo'ladi. Agar hammasi yaxshi bo'ladigan bo'lsa, qora ketish ehtimoli juda baland, qizil bo'ladigan bo'lsa, qizil ketish ehtimoli baland. Xuddi shunday tarzda bemalol bozor analiz qilib savdo qilishingiz mumkin bo'ladi, do'stlar. Xo'p, mana marhamat foydalaninglar, foydali ma'lumot do'stlar, kimga qanday qulay bo'lsa, bemalol analizlaringizda ishlatsanglar bo'ladi. Undan tashqari, fikringiz yoki savolingiz bo'lsa, kommentariyda yozib qoldiringlar. Mening Instagram yoki Telegram sahifamga obuna bo'lmaganlar bemalol o'tishingiz mumkin. Signal kanal, onlayn kurs, kimga nima kerak bo'lsa, bemalol mening Instagram yoki Telegram sahifamga murojaat qilishingiz mumkin. Do'stlar, sizlar bilan to'g'ri aloqada edi. Ma'lumotlar foydali bo'ldi degan umiddaman.